Sizga bitta narsa aytmoqchiman. Xo'sh, Jahlingiz chiqmaydimi? gapir. Ikkinchi ishxonamdan bo'shamoqchiman. Hazillashyapsanmi sen? Zo'rg'a yashayotgan bo'lsak. Gap so'z ko'payyapti. Qanaqa gap so'z? Men qara, senmisan xotinimga gapirgan? Ey erkak, shunchalik rashking kuchli bo'lsa agar, uyga xotiningni o'tkazib qo'yib o'zing ishlagin. Qo'lingni tort, shunda ham xotinim bugundan boshlab o'tda ishlamaydi. Tushunmovchilik bo'lgan aka. Qanaqa tushunmovchilik? Yo'q, men tushuntirib beraman sizga. Hech qanaqa tushunmovchilik bo'lmagan. Xotinim ishlamaydi boshqa bo'tda. Bu to'g'riga tushunmovchilik bo'lgan. Oilalarni ko'tarib beramiz. Ishlaversinlar. Qancha? 60 ming. 70 ming. 70 ming, 70 ming. Erkakmisan? Erkakman. 5 ol. Bitta sigaretingni bitta chekaylik. Erkakmisan deydimi? 20 ming qo'shganimga xotinni sotib o'tiribmiz. Va menga qara, senga kim ruxsat berdi? Ishdan bo'shab olishga. Qo'shimcha ish topish o'rniga ishdan bo'shavyapsan, ha? Naborat ish topish o'rniga, uyga ro'zg'orga yordam berish o'rniga sen ishdan bo'shavyapsanmi? Buga bo'ldi. Navji oy urushlar so'gasi javoza bilan maydadan ishlayman, pul topaman. Menga qara, jipriq, sen jim o'tirgan. O'tmay qilsan. Mana nima bo'pti? Xotining ishdan bo'shab ketdi, kuni bilan uyda o'tirdi. Meni mazam yo'q, oyoq qo'lim qashib, doriga pul yo'q. Bo'ldi, ona asabiylashmang. Men hal qilib keldim ishini. 50 ming emas, 70 ming berishadi. Men ular bilan ham gaplashib qo'ydim. Ortda cho'q qo'y. Chaqir ana tiranchani bu yoqqa.